Assalomu alaykum obunachilar. Bugungi sotimizda K8 mashinamiz eng full pozitsiyasi restylingi 26 model 25 ta pasport gibrid varianti. U eng full hisoblanadi. Bemalol tekshirib o'rasida fulligiga samleniya yo'q, xudo xolasa. Salonlari mana masla turibdi. Gibrid bu mashinamiz eng full pozitsiyada, ideal holatda 400 km yurgan. Tak, ma'lumotlarga kelsak, obunachilar, ma'lumoti 25 400 km turgan masla oq rangda 26 versiya mashinamiz K8 gibrid varianti 1100 km yuradi. 92 benzinda ham yuradi mashinamiz. Bemalol o'ziga o'zi zaryadga beradi, generator bo'ladi bunda. Buni zaryadga qo'yib, vaqtingizni ketkazib yurmaysiz. Vobshe zo'r odam uchun ishlab chiqarilgan mashina bu mashinamiz obunachilar. Narxiga kelsak, narxi Libojoda surishtirib ko'rasizlar. Bundan pastlarini ham 70 ming so'rashyapti. Bizani Sanjar Avto kanalimizda bu mashinamizga 67 ming dollar so'rayapmiz. Yana kelishtirib shonni qilib beramiz. Mashinamiz kalitdan ham boshqariladi. Bemalol xohlagan joyga yuritib boshqarsangiz bo'ladi. Kimga shunaqa mashina kerak bo'lsa, Sanjar Avtoga murojaat qilasizlar. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Xayr salomat bo'linglar.